Assalomu alaykum qadrli do'stlar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Bugun ajoyib bir videorolik bo'ladi. O'zbekistonning barcha viloyatlaridan sotiladigan texnikalar, ya'ni qishloq xo'jaligi texnikalari va pultopar texnikalarining narx-navolari bo'ladi. O'sha traktorlar, kombaynlar so'ragan obunachilarimiz bo'ldi, yumuzi traktorlar, MTZ so'ragan obunachilarimiz bo'ldi. Biz hammasini kommentariyalarni inobatga olgan holda bugun aralash videorolik qilib chiqarmoqdamiz. Xullas, siz kutgansiz, so'ragan videorolik, bir daqiqasini ham o'tkazmasdan ko'ring videorolikni. Xato va kamchiliklar haqida kommentariyada, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldirasiz degan umiddaman. Albatta, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, bizni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, hoziroq obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying do'stlar. Ajoyib videorolik, bizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Bir donagina like bossangiz kifoya. Hammaga sog'lik, omonlik. Keyingi videoroliklarda qanday texnikalarni narx-navolarini chiqarishimizni ham kommentariyada albatta yozib qoldiring. Ko'p gapirib vaqtingizni olmayman. Videorolikni boshladik. Qani, ketdik do'stlar. Mana do'stlar, birinchi sotiladigan traktor kanalimiz obunachisi tomonidan kelgan video, o'zingiz mana ko'rishingiz mumkin. Traktorning holatini MTZ 80 yili 1996-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Holatini o'zingiz mana videosida ko'rishingiz mumkin. Traktor bilan birgalikda o'sha press padboard chiki qo'shib sotiladi. Holati a'lo darajada, o'sha hamma joyi chotki qilib taxlangan. Ko'rishingiz mumkin. Traktorni MTZ 80 ni bolalari yangi bo'lib, pastga bo'lib so'rilgan ekan. Xo'p, yana zadni mos karobka motor umuman ochilmagan. Toplinni apparatiga kulish tegmagan. Hamma joyi radnoy holat turibdi. Akkumulyator stator yangi. Endi mana bu press padborchik, ya'ni press apparatga keladigan bo'lsak, bu press padborchik Z511 rusumli, 2019-yil, bir sezonnigina ishlagan narxi, o'sha traktor bilan birgalikda ikkalasi, o'sha traktor va press padborchik $20,000, ya'ni 200 million so'm deb aytilmoqda. Umuman traktor va o'sha press padborchik dokumentlarda umuman muammo bo'lmaydi. Manzil Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida ekan. Albatta, ekraningizdan telefon raqamlarini qo'yib qo'yaman. Bemalol egalar bilan qo'ng'iroq qilib, o'sha variant VQP yoki narxga qanday narxini kelishib, xullas, siz aytilgan narx emas, o'zgini tushirib savdolashib sotib olishingiz mumkin. Hammasini xullas ekraningizdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib bilib olasiz, marhamat. Qo'ng'iroq qiling, savdolashing, sotib oling. Davom etamiz do'stlar. O'sha kombayn so'ragan obunachilarimiz kommentariya juda ham ko'p bo'ldi. Mana bu klass dominator 2007-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozirda Samarqand shahrida. Holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Balonlar ham xuddi yangidek, bizga hali anchagina xizmat qilib beradi. Xo'p, ushbu texnikani hamma joyi soz holatda, texnik jihatdan hamma joyi ishlaydi. Holatni o'zingiz yaqindan mana rasmlar orqali ko'rishingiz mumkin. Ushbu texnikani narxi egalari tomonidan anchagina qimmat, lekin puliga arziydigan texnika, 204 million so'm deb aytilmoqda. Barcha qo'shimcha ma'lumotlarni ekraningizdagi telefon raqamlari orqali bilib olishingiz mumkin. Marhamat, ekraningizdagi telefon raqamlari orqali barcha qo'shimcha ma'lumotlarni oling, savdolashing, sotib oling. Navbatdagi sotiladigan texnika Altay dizel so'ragan obunachilarimiz uchun Altay T4A rusumli texnika. Yili 1994-yilda ishlab chiqarilgan, hozirda Navoiy shahrida ekan. Holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Ajoyib texnika, texnik holatdan hamma joyi soz. Yurib turgan texnika ekan. O'zingiz mana ko'rib baho berishingiz mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, ushbu texnika egalari tomonidan 99 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, siz aytilgan narxga sotib olmaysiz. Narxini anchagina kelishtirib, arzonlashtirib, savdo qilib sotib olishingiz mumkin. Ekranizda telefon nomerlarini qoldiraman. Bemalol egalari bilan bog'lanib, savdolashib sotib olishingiz mumkin. Marhamat. Yumuzi so'ragan obunachilarimiz, ya'ni yumuzi pogruzchik so'raganlar juda ham ko'p bo'ldi kommentariyalarda. Bugungi mana sotiladigan yumuzi pogruzchik 1991-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Bu texnika ham Samarqand shahrida. Xo'p, o'zingiz yaqindan texnikani holatiga ko'rib baho berishingiz mumkin. Hamma joyi ishlaydi deb yozilgan, yurib turibdi ushbu texnika. O'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Yumuzi traktorni balonlari yaxshi holatda, holi bizga anchagina xizmat qilib beradi. Ancha eski bo'lsa ham, lekin o'sha remont qilib
mansa bo'ladigan texnika. Narxiga keladigan bo'lsak, ushbu traktor egalari tomonidan 35 million so'm deb aytilmoqda. Marhamat, ekraningizdagi nomerlarga qo'ng'iroq qiling, savdo ulashing, sotib oling. Narxini kelishtirib olishingiz mumkin. Marhamat. Navbatdagi sotiladigan ajoyib texnika avtokran. Maz 101 1987-yilda ishlab chiqarilgan ekan, 1987 ishlab chiqarilgan yili hozirda Xazorasp tumanida avtokran srochno sotiladi. O'sha pul zarurligi uchun sotilmoqda ekan. Holatni o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Balolar anchagina yaxshi holatda bizga hali anchagina xizmat qiladi. Xullas, narxiga keladigan bo'lsak, ushbu texnika egalari tomonidan 60 million so'm deb aytilmoqda. Ushbu texnikaga qiziqadiganlar bo'lsa, ekraningizdagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling, barcha qo'shimcha ma'lumotlarni biling, savdolashing, sotib oling. Davom etamiz do'stlar, yumizi so'ragan obunachilarimiz juda ham ko'p bo'ldi. Mana holati a'lo darajada bo'lgan yumizi traktor 1991-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Traktorni balonlari yangi holatda bizga hali anchagina xizmat qilib beradi. Ushbu texnika narxi egalari tomonidan 35 million so'm deb aytilmoqda. Texnika hozirda Xiva tumanida ekan. Marhamat, qiziqadiganlar bo'lsa, ekraningizda nomerlarni qo'yib qo'yaman. Egalari bilan bog'lanib, savdo qilib sotib olishingiz mumkin. Marhamat. Yana bitta sotiladigan yumizi traktor. Yili 1990-yil, Qo'qon shahrida hozirda CDM motor, rul gidravlika, ya'ni yonishib puskach ekan. Hamma tushundi degan umiddaman. Balonlar to'rtala balonni ham yangi ekan. Pastchaq va so'rilgan balonlari. Holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Texnikaga umuman ortiqcha xarajat, remont degan narsalar bo'lmaydi. Olasiz, faqatgina haydaysiz. Shunday deb yozilgan ekan izohlarida. Ushbu texnikaning narxi egalari tomonidan 40 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, siz narxini kelishtirib savdo qilishingiz mumkin. Marhamat, ekraningizdagi nomerlarga qo'ng'iroq qiling, savdolashing, sotib oling. Navbatdagi sotiladigan ajoyib texnika KOMMENTARIYA, ya'ni qishloq xo'jaligi texnikasi, yili 1987, hozirda Toshkent tumanida ekan. Holati yaxshi. O'sha zaxirada turgan texnika, shuning uchun sotilmoqda. Xo'p, narxi, texnikaning narxi egalari tomonidan 250 million so'm deb aytilmoqda. Balonlarning holatini o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Balonlar ham yaxshi holatda. Marhamat, qiziqadiganlar bo'lsa, ekraningizdagi nomerlarga qo'ng'iroq qiling. Albatta, narxini kelishtirib, savdo qilib sotib oling. T28 traktor so'ragan obunachilarimiz juda ham ko'p bo'ldi. Bugun mana sotiladigan T28 yili 1975, 75-yil. Hozirda 50-qal'a tumanida o'sha pretsep, ya'ni telechkasi bilan birgalikda qo'shib sotiladi. Holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Traktorga barcha o'sha pul xarajatli joylari qilib bo'lingan, ya'ni remonti qilib bo'lingan. Hamma joyi o'sha balon desin, boshqa ichki apparatlar, motor xarajatlari hammasi taxlab chiqilgan, ya'ni remont bo'lgan. Faqatgina olasiz, minasiz. Narxi egalari tomonidan ushbu texnikani o'sha pretsepi bilan birgalikda 30 million so'm deb baholanmoqda texnika. Marhamat, ekraningizdagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling, barcha qo'shimcha ma'lumotlarni oling. Ma'qul kelsa, savdolashib sotib oling. Sotiladigan traktorlardan ko'rsatishda davom etamiz do'stlar. Bir dunagan like'ni ayamang videorolikka. Navbatdagi sotiladigan MTZ80 traktor 1996-yilda ishlab chiqarilgan, hozirda Zarbdor tumanida. Holati a'lo darajada. 2006-yil qara motor qo'yilgan ekan, motori o'sha haqidagi ma'lumot. Balonlar ham yaxshi holatda o'zingiz ko'rib turganingizdek. Narxi ushbu texnikaning narxi egalari tomonidan 60 million so'm deb baholanmoqda texnika. Marhamat, ma'qul kelsa, ekraningizdagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling, barcha qo'shimcha ma'lumotlarni bilib oling. Ma'qul kelsa, sotib oling. O'tgan videolarimizda Belarus MTZ80ni ko'plab so'ragan edi. Mana bugun sotiladigan Belarus MTZ80 yili 1990 ekan, hozirda Amudaryo tumanida.
holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Balonlari yangi holatda, pachka, hamma narsasi. Ushbu traktorni pullik xarajati bor joylar hammasi qilib bitkazilgan. Faqatgina olib minish kerak, xolos. Narxiga keladigan bo'lsak, ushbu traktor egalari tomonidan 60 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, siz aytilgan narxga sotib olmaysiz, savdolashasiz, undan keyin sotib olasiz. Marhamat, ekraningizdagi nomerlar orqali barcha qo'shimcha ma'lumotlarni bilib oling.